Men bu videoda yomon maqsadda chiqarganim yo'q. Assalomu alaykum hammaga, akalar. Kech bo'lishiga qaramasdan akamiz kelgan ekan. Mashina hop 47 ming yurgan, постоянный Avesta 5 30 manlardan quyib berardi akalar. Akamiz bir joyda bir marta adashib qo'yib qo'ygan ekan. Men buni birovni yomonlab chiqmoqchi emasman, akalar. Avto tanlashda ehtiyot bo'linglar. Hamma joyda ham firma avtolar bo'lavermaydi. Narxiga uchib, arzon avtolardan qo'yib qo'ymanglar, akalar. Xudo xohlasa, akamiznikini chiroyli qilib o'zini avtoliga o'tkazib beramiz Avesta 5 30 ga, akalar. Akamizga Avesta 5 30 manlardan qo'yib beryapmiz, akalar. Akamizni mashinalari bo'ldi, xudo xohlasa, akalari. Men bu videoda yomon maqsadda chiqarganim yo'q. Moy tanlashda adashmanglar degan maqsadda chiqardim. Xudo xohlasa, kelaverasizlar, akalar, kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa.